2026 yilgi Chevrolet Damas. Bu O'zbekiston va butun Markaziy Osiyoda juda mashhur bo'lgan mikrovenning yangilangan avlodi bo'lib, endi yanada zamonaviy, tejamkor va qulay shaklda taqdim etilmoqda. Yangi Damas o'zining ixcham o'lchamlari, past yoqilg'i sarfi va amaliy dizayni bilan shahar ichida ham, kichik biznes uchun ham ideal transport vositasi hisoblanadi. Tashqi ko'rinishiga kelsak, 2026 yilgi modelda biroz o'zgarishlar kiritilgan. Old faralar endi LED texnologiyasiga asoslangan, radiator panjarasi esa yangicha uslubda bezatilgan. Orqa chiroqlar ham zamonaviy dizaynga ega bo'lib, avtomobilga joziba qo'shadi. Kuzov o'lchamlari avvalgi modelga o'xshash bo'lsa-da, aerodinamik shakllar yaxshilangan. Salon qismida esa qulaylikka alohida e'tibor qaratilgan. Ichki makon kengroq bo'lib, 7 kishigacha yo'lovchini bemalol sig'dira oladi. Asboblar paneli soddaligi va funksionalligi bilan ajralib turadi. Yangi multimedia tizimi, portlar va havo haroratini boshqarish tizimi avtomobilga zamonaviylik bag'ishlaydi. Texnik jihatdan qaralganda, 2026 Chevrolet Damas butun 8 litrli benzin dvigateli bilan jihozlangan bo'lib, tejamkorligi bilan ajralib turadi. 5 pog'onali mexanik uzatmalar qutisi bilan birgalikda avtomobil 100 km masofaga atigi 6 litrga yaqin yoqilg'i sarflaydi. Dvigatel kuchi kichik bo'lsa-da, shahar ichidagi harakatlanish uchun yetarli darajada samarali. Xavfsizlik tizimi ham takomillashtirilgan. Yangi Damasda ABS tormoz tizimi, xavfsizlik kamarlarini eslatish signali va kuchaytirilgan kuzov konstruksiyasi mavjud. Bundan tashqari, mashinada orqa ko'rish kamerasi va to'xtashda yordam beruvchi sensorlar ham qo'shilgan. Chevrolet Damasning asosiy ustunligi arzon narx, qulay xizmat ko'rsatish va ehtiyot qismlarining mavjudligidir. Ayniqsa kichik biznes egalari, yetkazib berish xizmati bilan shug'ullanuvchilar va oilaviy foydalanish uchun bu model eng mos variantlardan biri hisoblanadi. Yangi 2026 Chevrolet Damas bu ishonchlilik, tejamkorlik va qulaylikni o'zida mujassam etgan mikroven bo'lib, u o'zining ixchamligi bilan har doim yo'ldoshingiz bo'la oladi. Agar sizga bu avtomobil haqida batafsil ma'lumot yoqqan bo'lsa, videoni yoqtiring, kanalimizga obuna bo'ling va yangi avtomobil yangiliklaridan birinchilardan bo'lib xabardor bo'ling.